Assalomu alaykum, YouTube sevar do'stlarimiz. Mana futbolda finallik o'yinlari, tepish o'yinlari. Mana Toshkent jamoasi bilan Farg'ona jamoasi o'ynayapti. Oq Toshkent jamoasi, oqlar Farg'ona komandasi jamoasi bo'ladi. Tepilyapti. Voy, voy, o'tkazib. Voy, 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 Toshkent. Qayerga qarayapmiz? Ha, bo'lmadi. Gol ura olmadi. Bu yerda Andijon jamoasi turibdi mana. Hamma bolalar Andijondan kelgan. 12 ta viloyat o'ynalyapti hozircha. Andijon jamoasi to'g'ri birga yetib ketdi. Samarqandda. Gol urdi Farg'ona jamoasi. Farg'ona Vodiy. Davay olg'a. Urishdi nihoyat Farg'ona jamoasi. Toshkent jamoasini g'alaba tarzida kutib oldi. Mana Farg'ona jamoasi kelyapti oq kiyimda. Davay davay deb ko'ryapsizlar. Bitta. Молодец, yutdinglar. Qoyil. Молодец, ana. Ustozi pichoq ochib nima qilyapti? Ana bo'lmasa. Davay, olg'a. Farg'ona. Farg'onadamisizlar? Молодец, vodiyda nima qilinglar? Yutdi молодец. Farg'ona jamoasini, Toshkent jamoasini yutdi. Mana ko'rdinglar. Penaltida bir nima qilib qo'ydi. Yutib qo'ydi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Endi xayrlashamiz.